Assalomu alaykum, Universal 95. Mana bugun ishlayotgan ishlardan video обзор. New Holland 60-70 traktorini 4 korpus. Bundan 2 kun burun video qo'yganimda 70-60 ga deb xatalashib ketgan ekanman. 60-70 New Hollandga. 4 korpus, hamma narsasi Lemkendan. Перед плужник larning подставка lari ham qo'yilgan. Перед плужник larni so'nglik bilan o'zi qo'yib oladigan egasi. Стойка si, торпеда si, отвал i, hamma narsasi полный Lemken. Silindrlari, mo'ynilari, hamma narsasi. Nerga edi? Shomonay, Qoraqalpog'iston, Shomonayga olib borib surdirib beramiz, xudo xohlasa. Nechadan, nechadan deb ko'p odam so'raydi ku. Oraliq 95, захват 40 dan. 95 40. Og'irligi 1 tonna. Bahasi 85 million so'm. Videoda da aytib o'taman. Kommentariyalarga javob berib o'tiribman. Bahasini yashirajak yerimiz yo'q. Oqshom bilan videoni qo'ygan vaqtimda bahasini so'rabdilar ko'p odam. Bahasi 45 million so'm. 80.1 ga yasalib turibdi. Простой мост, ведущий mashina. Ketaveradi, hammasini bo'ladi. T5, TT5 gacha полный tushadi ana shu плуг imiz. Hammasi tortiladi. O'ynaydi, 40 bilan 35 ga захват ullayib ketishadi. Bu ham shunday. 90 ga 40 размер da ishlanib turibdi. 35 ga kichrayadi. 90 ga 40 bu ham. Og'irligi 650 kilo, og'irligi 1 tonna. 85 million so'm, 45 million so'm. Va digirchaga qoldi. Digirchaklarni полный солидол lab tozadan спица 8 шпилька niki, hamma yerlari tozalab, tozadan шпилька larni qo'yib, полностью terib ishlanyapti. Bu yoqda плуг imizning ramlari quyilyapti. Заготовка lar bari, ish jarayonlari, qolgan ishlaydigan плуг lar oyoqlari yasalyapti mana. Сварка jarayonlari. Отвал larimiz ham kelgan. Отвал limit kerak bo'lsa, xabarlashaverasizlar, bor. Bozordagidan arzonroq narxlarda. Ramlarimiz ham quyilib turibdi, tayin. Bas. Boshqa сапожок lardan ham hamma narsalar taxlanyapti. Ertan плуг ni olib borsak, surdirib videolarni qo'yamiz. Uchli плуг nikini ham, to'rtiniki ham videolari bo'ladi. Arg'i плуг niki пока egalari kelmadi. Uni o'zi kelib olib ketadi. Bu доставка si bilan gaplashdik. Olib borib surdirib beramiz. Hammaga rahmat. Kuzatishda davom eting.